Sizda hali ham gaz yo'qmi? Mol qo'yib boqishga qiynalyapsizmi? Buni foyda jihati o'sha 1 kilo agar siz bug'doy yo'q bo'lsa makkani molga bersangiz, u 1 kilo bo'ladi xolos. Agar siz mana shunaqa holatda qaynatib turib, mana bu to'g'ri qaynayotgan jarayonni ham ko'rsatib o'tamiz mana. Mana qaranglar. Xullas, qaynatib turib agar mol qo'yga beradigan bo'lsangiz 1 kiloingiz 1,5 yoki 2 kilo aniq bo'ladi. Endi qarang, bitta tarafi bu birinchisi. Ikkinchisi mol yeganda hazm bo'lishi ham oson bo'ladi. Bo'kib qolmaydi. Akalar, drabilkalar olamiga kelganmiz. Mana uni qaranglar, mana hali. Bo'ldi, mana 50 ta qo'y bo'ldi, endi kattalashtirishim kerak, yo'qsa 50 ta mol bo'ldi deganlar akalar. Nomeradinlarga kelganmiz. Akalar, Altemur nomeradin hozirgacha va uni sal kichikroq variantlari ham bor. Mabodo. Biz endi boshladik aka, vahima qilmang deganlarga mana shunaqa variantlari bor. Xullas, drabilkalar mana nomeradini kamerachimiz drabilkalar deganda drabilkani ko'rsatamiz. Kamerachimiz yana boshladi. Yaxshi olyaptimi yo'qmi kommentariyada yozib ketasizlar. Akalar, xohlasalar mana 10 mingta, 15 mingta mol qo'ylarga ham bor. Hozir qo'limizdan kelgancha beramiz. Ma'lumot beramiz demoqchiman. Endi qarang. Mana gilom hozirgi kunda sovuq. Mana shu gilom bo'ladi, bu mollarga bo'ladi. Bolalarga emas, mollarga yana qaytarib qo'yaman. Bir xil noto'g'ri tushunyapti. Endi bizni shevamiz boshqacha, marg'ilon sheva akalar. Xullas, bu mollarga 2 tonnagacha bemalol ko'taraveradi. Taydagi gilomni solib beringlar. Nomeradini o'sha ipayi eng ko'pidan 2000 variantligidan uzr so'rayman. Endi to'g'ridan-to'g'ri Temurbek yuzlanamiz. Yaxshimiz charchavasiz, tinchmisiz? Yaxshi oldingiz. Baribir drabilka, nomeradin hozir bularni hammasini bir o'shni aytamiz. Narx-navosini, dastlabkasi, ishlab chiqarishni, garantiyalari nimalarga bor? Ko'pchilik so'ragan savol. Keyin bularni kilovatlari qanaqa? Ashuna hech tokda rasxoti deyshadi. Tok pasport bo'lsa nima bo'ladi degan savollar bor. Mana shundan drabilkadan boshlaylik. Eng nomeradinida. Bu nimaga nomeradin? Kelinglar, sirazi birinchi navbatda aytib o'taylik. Afzallik jihatlar. Katta bu. Mana endi kichkina emas. Ash bitta poya bemalol kirib ketaveradi. Faqat mana shu mishiqchani qo'shib o'rmasalaring bo'lmaydi. Mishiqcha chiroyli ekan, hozir bu uyga olib ketyapsiz, xudo xolasa akalar. Cho'mitirib qo'yamiz, bo'ldi, burgalar qochib ketadi. Xullas, zo'r, yaxshi, behijolat hozir ishlatib ko'rsatib beramiz. Endi axir o'zi to'g'ri ma'lumot bersiz. Bu o'sha ovozi kengaytirilgan, mekaniza aka, 45 sm bitta kurcha orqali ochib yopiladi, titkalarni almashtirish uchun va ballonchalari bor. U yoqdan bu yoqqa yetalab yurgani. Buni. Keyin motorlari eng original motorda. Xo'p. O'zimiz Xitoydan premo olib kelamiz. O'sha eng originalda ham original aka. Xo'p, uni ishonmaganlarga o'zimiz Altemur kanalida o'tsa aka, olib kelamiz, hamma videolarni qo'yganmiz. Mana sizlarga zo'r imkoniyat. Keyin aka, pichoqlari eng zo'ridan. Qaranglar, mana qaranglar. Yaqinroq kelamiz, qarang. Mahaviyli va kuydirilgan bo'ladi. Asosiysi eng jihatlardan bittasi bu. Xo'p, mahavikli, zavodskiy mahavikli va malatkoyli kuydirilgan segment bo'ladi mana. Двойной segment. Pastda ham, tepasida ham bor. Mana mahaviki mana qalinligini ko'ryapsizlar. Xudo xolasa. Hapsi zo'r. Keling, mana 00 bo'ldi. Keling, kamerachimiz ol 00 ni ko'rsating. Mayli, mana 10 kilo bo'ldi mana. 10 kilo 8 aka. 10 kilo 8 bo'lyapti. Endi olgandan keyin qarang, endi 00 ni ko'rsatib bering, 0 mana. 10 kilo 8 mana shu zavodskiy mahaviy aka. Keyin juda ko'pchilik mahavik deb adashtiryapti aka. Mana arzon listan bo'lgan. 4 kilo 700. 4 kilo 700. Pashti 2 barobar oshiq farq bor. Oddiy list. Mana bundan o'sha segment malatkoy bor ekan, endi bunisi hop yengillik hisobiga o'ziga yarasha aka bu. O'ziga yarasha. Keyin juda ko'pchilik sizlar drabilkaning ozgina qimmat deyapti. Qimmatligining sababi ham qimmatligining sababi ekosini ko'rsating. Qimmatligining sababi sal uzoqroqdan ekosini ko'rsating. Bu o'sha mahaviylikligi uchun va o'sha kilosida ham o'zi bilyapsizlar va men qaranglar ichida ham yaxshiligida, sifatida ham ancha farqi bor. Yer bilan osmoncha farqi bo'ladi. Sal kamerachimiz uzoqroq nima qiling, bo'lib bitta joyga olib sho'maymiz kamerachimizni aytyapman. Kommentariy yozib ketinglar, xullas kamerachimiz yo'q, yaxshimi, yomonmi? Albatta nima qiling. Endi bunisi ma'lumotini. Endi bunisi ham aka eng qalin materiallardan bo'lgan. Abjolarim qalin listlardan. Keyin orqasi. Hop, mana bitta ochish uchun bitta kurcha orqali ochiladi. Va undan tashqari mana o'sha aytgan pichog'imiz. Hop, aytgan pichoqlarimiz. Hop. Va o'sha mahavikli segmenti va malatkoyli. Buni tagida salliklari bor. Ho'l-o'g'ir hamma narsani chiqaraveradi, xudo xolasa. Va xudo xolasa. Ixtiyor aka mana. Mana bu qarang. Mana bu joylari ham turbadan bo'ladi. Qaranglar, mana shu yerda ham mana barmog'imni qo'yaman, o'z barmog'imdan tushunib qo'yaverasizlar. Birlik bo'ladi. Eng yaxshidan bo'ladi. Eng qalin turbadan va bu apparatimiz polniy og'irligi aka. Hop,
65-75 o'rtasi. 70 kilo plus minus. Shunga ham e'tibor berib qo'yadi. Juda ko'pchilik arzon drabilkalarda mana bu joylari les, oyoqlari o'ziga yarasha, hali kichkina ugonlardan qilib qo'yilyapti. Bu joylar yupqali sistem bo'lyapti. Ularda kilosi aka 30-35 kilo chiqadi aka. Endi mayli boshqani yomonlamaymiz, prosta farqini ajratish uchun aytilyapti. Ya'ni shunga ahamiyat berasizlar. Boshqa nima yomon o'zingnikini maqtaysan demanglar. Mana nimaga bularda shunaqa sifatli va eng qizig'i buni toshlarni ham hamma yoqda ko'rsatganmiz va o'sha taraflarni ham yutib chiqasizlar. Haligi tosh solganmiz, ular g'o'la solganmiz, hamma yoq solganmiz. Mana shu aka guvoh bo'ladilar. Inshaalloh ko'p nima bo'lingan. Endi bor va undan tagida videolargacha bor, xudo xolasa. Hammasi bor. Endi yomonlash maqsadi emas aka, buni aytyapmiz. Shu drabik olib turganda bitta yaxshisini olsa aka, xudo xolasa mazza qilib ishlatadi. Agar yo'q, menga arzonni desa aka, ana arzonroq pulga yarasha. Ulardan ham arzonlar ham bor, arzonroq varianti ham bor. Mana bu mana ko'rganlaringni mana o'sha mayog'i tunuka bo'lib ketyapti mana. Lis deganim, oddiy lis. Pichog'i shu ko'rsatgan pichog'imiz mana aka. Keyin ichi kichikroq. Bu yomon emas, prosta narxi arzonroq. Narxi arzonroq. Keyin hop, bu masalan 10 minutda bitta press chiqarsa, unda masalan 4 minut, 5 minutda chiqaradi. 2 barobar tez va vaqtdan unumli foydalanadi aka. Asosiy jihatlar, foydali jihatlar. Hozir va undan keyin mana shu qaranglar, bitta drabilkani o'zida, mana shu bitta drabilkani o'zida qaranglar. Xohlasalar bunaqa makkani o'zini chiqarsalaring bo'ladi. Xohlasalar bunaqa marday bilan, ya'ni turishini, oddiy tilda aytgan turishini chiqarsalaring bo'ladi. Mana bunaqa qilib va undan keyin shu orqada ko'rib turgan hamma xashaylarni, hamma somonlarni, shu mishiqni ham mayli endi savolmaymiz. Hammasi uyquga ketdi, qayli. Maza qilyapti optuda. Xullas, ashla hammasini ishlatib olsalaring bo'laveradi aka. Albatta aka. Mana shu bitta drabilka xarid qilsa aka, hamma vazifani bajarib beradi. O't, don, ho'l, quruq, somon, pahol hammasini chiqaradi. Mol qo'yadigan narsa bor, hammasini chiqaradi. Keyin qarang, buni bonusga uni narsalar nechta narsa qo'shib beriladi. Mana shuni aytib o'tdim. Bo'ladi. Komplektda 4 xil setkasi bo'ladi. 2 xil don uchun, kepak qilib beradi, yorma qilib beradi. 2 xil o't uchun bo'ladi. Bittasi mol yeydigan, bittasi qo'ydigan chiqarib beradi. Xohlaganlarga. Xohlaganlarga mana setkalarni qo'yib ishlataveradi. Endi qarang, buni bunday qilaylik, qancha kilovat? Kilovatini aytmadik. Videoda boshida so'ragandim. Necha kilovat rasxod qiladi? Motorlar aka 3 kilovat 3000 volt alyuminligi, 4 kilovat 3000 volt alyuminligi va misligi bo'ladi. Bularimizni aka kilovati o'sha tok rasxod bo'ladi. Masalan 3 kilovat desak, 1 soat ishlasa 3 kilovat tok rasxod qiladi. Agar 4 kilovat bo'lsa, 1 soat ishlasa 4 kilovat rasxod qiladi aka. Zo'r-ku. Masalan, 1 kilovat 1 kilovat tokimiz o'sha oshgan narxda 1000 so'm, hozir adashmasam. 1000 so'm bo'lsa, 1 soat ishlasa 3000 so'm tok rasxod qiladi aka. Naqsa. Xuddi shunaqa. 1 soat ishlatsa. 1 soat ishlatsa shunaqa rasxod qiladi. Ishlatsalaring bo'lmasa unaqa rasxod bo'lmaydi. Albatta. Endi asosiy savollardan keyin buni Osiyo uka dastavkamiz bormi degan savol. Dastavkamiz aka butun O'zbekiston bo'ylab bor. Uygacha olib borib ishlatib ko'rsatib beramiz. Xo'p, qarang, uygacha ishlatib ko'rsatib beriladi. Mabodo agar borib o'sha olgandan keyin yoqib ko'radi, ishlamasini yetmas o'sha yerda o'zi atkazsa bo'ladi. Mabodo. Bo'ladi aka. O'sha yerda o'zi klient mijoz oldida ishlatib, ko'rsatib, asosiy joyi. Albatta, ishonch hosil qilgandan keyin o'sha pulni beraveradi aka. Mana borib ishlatib ko'rsatib beramiz aka, manziligacha. Xohlasa 220 olsin, xohlasa mana bu tomonlarimiz aka 380 kattaroq variantlar hammasidan bor inshaalloh aka bizda. Bu qanchadan qanchagacha buni sirasiz ma'lumotni aytib qo'ying. Bu 3 fazalarimiz aka 4 kilovatdan boshlab 22 kilovatgacha. Narxi 4,5 million so'mdan boshlab 20 milliongacha aka. Xohlovchilarga 380 larga. Qaranglar, mana shu ko'rib turibsizlar, hamma variantdan bor, xudo xolasa, muammo bo'lmaydi. Bemalol buni keyingi videomizda ishlatib ko'rsatib beramiz. Hozir mana shularni ishlatib beramiz. Nimadan boshlaylik? Qaysidan boshlaylik aka? Endi hozir bunda aka mana ho'l quruqqa mo'ljallangan o'zida zavodskiy setkasi turibdi. Shunda masalan makka poyani hisob chiqarib ko'rsatib beraylik. Endi juda ko'pchilikda ho'l narsa tugadi aka. Ho'l narsa tugadi. Hozir quruq boshlandi. Quruq boshlandi mana. Quruqni ham mana shu poyasi bilan qaranglar, ya'ni ichidan ajratib yunib shunday sovuraverasiz, xudo xolasa. Albatta aka mana. Makka poya. Aka nechi bog'ni birdaniga solib beraylik. Necha bog'ni? Nechi bog'ni? Bittadanmi yo? Bittadan mayli soling. Mayli odamlar endi o'xshatma demasin. Qaranglar. Ne qilaylik? Keyin hamma bittadan soladi. Bari ikkitadan solmaydi mana. Ochiqcha bu o'yin bo'lsin. Ikkitadan solsak bari chiqarib beradi, lekin mana bittadan solib ko'rsatadi. Bo'lsa ikkitadan solaylikmi? Hammasini bittadan sovoramiz aka. Hammasinimi? Iloji bormi? 4 bog'ni bittada. Apparatda shu quvvatni ko'rsatib beramiz aka. Gapi mana qaranglar, hech kim qilmagan ishni qilamiz. 4 bog'ni bittada solib beramiz. Kamerachimiz yonga o'tib olamiz endi. Mana. Tayyor 4 bog' aka. Shuni xudo xolasa. Bitta iplarni yechib oldik. Mana 4 bog'. Endi
bitta o'zim qiynalaman, sherigim yordamlashadi aka. Bo'ldi. Mana video tuzganimiz yo'q qaranglar akalar. Bir narsalar qilganimiz yo'q. Mana shu apparatimiz, o'sha hozir aytgan apparatimiz 3 kW 3000 оборот. Alimadmodga, pastga balandga ham ishlaydigan. Sen og'azda mana suv ham bor, suvni ham ishlatib Suvni ham qo'yib yuboramiz aka inshaalloh. Ya mayli. Bittada emas. Ha, yordamlashib yuboramiz. Suv. Mana Ixtiyor aka ko'ryapsiz. Endi ozgina solishga qiyinchilik bo'ldi. Endi turbo eng qizig'i drabika joyida turibdi, asosiysi. Drabika joyida turibdi. Ukam aytganda. O'sha hop mahavikli o'sha 10,5 kilo, 11 kilo atrofida bo'ladi aka. O'sha balandroqlar zo'r olingan va mahavik kuchi mana aka. Qaranglar, o'zi hech kim unaqa to'rttalik qilmaydi. Mayli, men bitta ikkita deyapman, turbosini ham sovurishdi qaranglar. Turbo o'zi nima deyapti? Turboda bittada. Endi hop bu og'ziga ozgina sal qiynaldi aka. Endi turbo solyapmiz aka. Turboni ham hisobini olib qo'yasizlar-da, to'ppa-to'g'ri. Turboda. Endi rekord bo'lsa shunchalik bo'lar, yana bitta yangi rekordlarimizdan. Turboda xudo xolasa o'ylanmasdan, qiynalmasdan o'sha 220 dan 3 fazdan kayfini beraveradi. Asosiysi, qaranglar. Motor qiynalingan yo'q, faqat hali solishga qiyinchilik bo'ldi, lekin o'zi motorga umuman og'ir tushgan yo'q. Tushsa ham chachib oldi. O'sha quvvatini ko'rsatib berdik apparatga. Asosiysi, asosiysi. Endi keyingisi nima ko'rib beramiz? Bular setga qo'yilgan holatda, bunisi qo'yilgan holatda, bunisi moliydigan holatda turibdi aka. Kelasi ozgina bunda pahol chiqarib beraman, bunda somon yer yong'inlar chiqarib beraman. Eng mayda setkasi pahol. Hozir gap yo'q, aql olamiz. O'zi ko'rdilaring. Mana. Kengisi. Bu nima solyapsiz? Nimani oldi? Beda. Nimaligini nima qilish? Yo'l turaversin o. Yer yong'oq aka bu. Bo'ldi, yer yong'oq endi. Xo'p, ko'rdilaring, mana sizlarga reallisini ko'rsatib berdik. Va eng qiyini o'zi mana shunisi bo'ladi. Mana olavering. Sholi somon mana. Eng qiyini qaranglar, maydaligini qaranglar. Mana. Bundan mayin nima bo'ladi? Uni kichkinalik qo'zichaqani yeb beradi, to'g'rimi? Qarang. Eng kichkinasi mana. Mayda setkasi endi sholi somon pahol chiqardik. Endi buni chiqargan aka, nariga yer yong'oq, mosh, hech narsa o'ylamaydi, xudo xolasa. Eng qiyini mana shu. Nimaga? Bu haligi ancha-muncha mana cho'zilaveradigan, uzilmaydigan narsa bo'ladi. Juda ham qattiq narsa bo'ladi. Ipga o'xshagan narsa bo'ladi. Shuning uchun buni chiqarib beriladi. Xo'p, endi qaranglar, ko'rdilaring, mana bitta narsa 3 xil vazifani bajaryapti. Endi yana 2 xil vazifani bajaradi. Hozir buni ham ko'rsatamiz, xudo xolasa. Bu yoqda makkasi, naryoqda makkani butunligicha. Nariga chiqdi. Dasmonkani ochadi bo'ldi aka, unda. Ochsa bo'ldi. Sekin tushadi. Bo'ldi. Bo'ladi, tagiga chiqdi, yetadi. Qaranglar, o'zi aslida o'sha oxirgi solganingizdan keyin 1 minut, 2 minut aynasi ichidagilari ham 100% chiqib oladi. Prosta endi biz hozir video uchun mana bu yerda tayyor chiqqanligi uchun mana yetadi. Endi videoga yetadi. Mana bitta siqim yetadi-da, mana oddiy misol. Qaranglar mana.
Mana. Bunisi yorma holatda ishda hozir. Ixtiyor aka, bir qaynarda. Masalan qilib bersam bo'ladi yoki qo'ylarga shunday bersam bo'laveradi. Narigisi kepak. Narigisi kepak, sevib bersa bo'ladigan holatda. Mana qarang. Dahshat. Nimani sevib bersa bo'laveradi buni. Zo'r. Eng oson zo'r variantda mana. Albatta aka. Qaranglar, mana shu bittasi 5 xil narsani bajaryapti. Endi 5 ta qo'yib olib sizlar bu demanglar, faqat mana shu bittasidan hamma ishni qilsalar ham Bitta bo'laveradi. apparat olsa aka, o'sha setkalarni qo'shib beramiz. Shu qilgan vazifalarni o'sha bitta apparatda o'zi qilaveradi. Kana setkalarni almashtiradi. Hammasi shuning ichida bittadan qo'yib qo'yilgan xolos. Farqi shunda. Shuni ham Albatta aytib berasizlar, Mana shu bitta apparat olsa, shu bitta shu narsa keyin zaslonkas bo'ladi. Don uchun shularni qo'shib beramiz. Xudo xolasa, mana shu qilgan vazifani bitta apparatda o'zi bajaradi. Hammasi bajaraveradi, bemalol, xudo xolasa ko'rib turibsizlar. Endi narxi bu to'liq aytib qo'yavering, yana bitta so'rab qo'ygan yaxshi. Narx aka, bunimiz 3 kilovat, 3 ming oborotligi narx. Hozir mana shu ishlatganlarimiz aynan shular 3 million 300 ming so'm bo'lyapti. Va 4 kilovat 3 ming oborot aluminligi, u ham past to'kkan, baland to'kkan ishlayveradi aka. Uning narxi 3 million 600 ming so'm. Va misligi eng baland, faqat baland to'kkan ishlaydi. Uning narxi 3 million 800 ming so'm bo'lyapti. Xo'p, dastlabkasi qatgacha shuni so'rab oling. Dastlabkasi butun O'zbekiston bo'ylab bepul. Xo'p, Xorazm, Qoraqalpoq klientlarimiz Xorazmda, Urganchda filialimiz bor. O'sha yerdan bemalol olib ketishlari mumkin aka. qo'shni davlatlarchi, mabodo. Qo'shni davlatlarga Qirg'iziston, Tojikistonda filiallarimiz bor aka. Xudo xolasa bor, Xudo imkoni xolasa bor aka, aloqaga chiqaradi. Endi qarang, bundan keyingi savollarni arzoni nech puldan qilganlar narxlarni aytaylik, vaqtimiz ham o'zi ancha o'tib ketyapti, odamlar nima zerikib qolmasin. Bu arzonimiz aka 2,5 million so'm. 2,5 million so'm. O'zbekiston milliy dastlabkasi shu narxda yetib boradi. 2,5 million so'mdan ana shu bemalol xudo xolasa dastlabkasi bor. 2,5 million so'm. Bunisi mana 3 million so'mlik aka. Oldingi eski variantimiz bolka akali, ozgina kichikroq aka. Og'iz kichikroq bo'ladi, mahayvili, og'iz kichikroq bo'ladi, shu xolos farqi asosiysi. Xuddi shunaqa aka. Endi qarang, men yoqda mana narsalarimizni aytaylik. Bu narsalarimiz nima bo'ladi? Nimaga ishlaydi? Bunimiz faqat don uchun, donlarni yorma va kepak qilib beradi aka. Xohlagani tovuq boqadigan yoki don sohasi biznes qilayotganlar uchun zo'r bo'ladi aka. Bu driverga kerak emas, naborot yaxshiroq bu o'shanga. Faqat don uchun. Don uchun. Faqat don uchun. Donni shu yorma va kepak qilib beradi. Mana, qaranglar, buni o'zini olmadi. Narxi necha bundan? Narxi, hop, 4 kilovat 3 ming obort aluminiyning narxi 4 million so'm va mislining narxi 4,5 million so'm tushyapti. O'zi bitta narsa buni. Bitta narsa aka. Xo'p, mana-chi bu nima apparatimiz? Bunimiz Makka sirti deganimiz, Makka oqoladigan deydi. O'shani Makkani mardagidan ajratib beradi. Ana o'sha butunlicha soladi, bu yoqdan doni chiqadi, bu yoqdan nimasi chiqib qolaveradi, xudo xolasa. Xuddi shunaqa aka, mana shu. Makka sirti degan apparatimiz, buni narxi 4,5 million so'm, o'zimiz chetdagi narxi. Dastlabki qilib bersak, alohida dastlabki xizmat qo'shiladi. Zo'r. Mana yem apparatimizni kichikrog'i. Bu necha kilolik qanaqasi? Bu kichkinasi 300-350 kilo sig'imga ega og'ir yem uchun. O'zimiz chetdagi narxi 6 million 800 ming so'm. Balonli varianti bo'ladi. Chetdagi narxi nima farqi? Chunki bu gabaritning hisobiga ozgina dastlabki xizmati ustiga qo'shiladi aka. Masofaga qarab kelishgan holat ozgina qo'shiladi. Shunda farqi. Shunda farq aka. Endi mana bu ham gabarit. O'shani hisobiga dastlabki xizmati ozgina qo'shiladi ustiga. Shu narxlarda ustiga aytganim. Xo'p, faqat dastlabkasi kelishdi. Mana uchun bu necha tonnali yoki qanaqa bu? Bunisi ixtiyorga 1 tonnalik. 1 tonna yemni, og'ir yemni aralashtirib beraveradi. Mana shu 100% 1 tonnami mana shu? 100% 1 tonna aka. Ishlashi 380 mi yoki 220 mi? 380 ga ishlaydi. Kattaroq fermalarga. Reduktorlari yangi motorlar, rossiyskiy motor bo'ladi aka. Shu ichlariga yemni solgandan keyin mana shu joyini bitta ochib yuboradi aka. O'zi tushaveradi avtomatik. Avtomatik to'kib beradi. Qiziqarli joylardan. Albatta, shu mana katta bo'lishiga qaramasdan bunda ham balonchalari bor. Bu fermalar bo'lsa, masalan, 50 ta, 200 ta, 300 ta mollar, jali 1000 ta, 2000 ta emas, o'shanaqa joylarga zo'r ekan, deydimi? O'zida ham aylantirib mana uzun joy bo'lsa, o'tdan olib ketasiz, yana qaytarib olib kelaverasiz, xudo xolasa. Narxi-chi, narxi? Narxi 15,5 million so'm tushyapti aka bu narxi. 15,5 million so'm dastlabkasi yo'q faqat. Dastlabkasi kelishamiz, bu 1 tonnalik. Bundan kichikroq aka, hop 600-700 kilolik bor. Bu narxi 13,5 million so'm tushyapti aka. Demak, 300 kilodan 1 tonnagacha bor. 3 xil varianti bor. Bor aka. Bemalol. Bular qozonlarimiz-chi, mana yoqilg'ilarimiz qanaqa bular, nima bo'lyapti? Qozonlarimiz 250 litrdan boshlanib 1 tonnagacha bor aka, bizda tayyorlar bor. Xo'p, narxlari 900 ming so'mdan boshlanib 2 million so'mgacha bo'ladi. Litriga qarab narx o'zgaradi. Hop. Va dastlabkasi alohida kelishgan holatda qo'shiladi, chunki gabarit aka bu ham ancha. Asosiy shu. Keyin bularga kerak bo'ladigan atrobotkaga galerkamiz. Atrobotkaga galerkamiz necha pul qanaqa mana shu turishi? Hop. Polni komplekt bilan 750 ming so'm aka bu. Mana shu. 750 ming so'm. Atrobotka idishi, motorchik va birgalikda regulyatori va garelka qismi. Bemalol 750 ming so'm.
Bu faqat dastlabkasiz, o'zini narxi. O'zini narxi shahar markazigacha yoki shopirlarimiz yo'lidan oladi aka. Ha, xudo xolasa. Shu narxda bo'ladi. Mana uchun eng kattasi baribir. Bu o'sha 500 litrligi. Aha. Buni narxi 1,5 million so'm tushyapti aka. 1,5 million so'm 1,5 million so'm tushyapti. tushyapti. Chetdagi narxi bu. Chetdagi narxi. Ha. Dastavka qilsak, aka ko'ryapti, gabarit anchagina dastavkasiga ozgincha qo'shiladi. Ana pul pechat qiladigan-chi? Pul pechat qiladigan deysan. Bu 250 ming so'm. Briket apparat aka. Briket apparat, albatta hazillashamiz. O'sha nimasi bor. Briket apparat aka bunisi. Xohlovchilarga. Mana undan ham kichkinami yo bu hozirgidanmi? Xuddi o'shanaqa aka. Bu 300-350 kilolik aka bunisi. 350-350 kilolik. Xo'p, gilamchi, gilamni qolib ketmasin. Gilamiz aka bu Maltaga rezina. Eni 1.10, uzunligi 1.85, qalinligi 2-2,5 sm chiqadi. Ichida iplarigacha bor. Ha, narxi. Narxi o'zimiz shetdagi narxi 600 ming so'm. Agar dastavka qilib yetkazib bersangiz, dastavkasi 700 mingdan bo'ladi bir donasi narxi. Xo'p, endi ana qo'l jog'dilarimiz, bu yerda mana kichikroq turibdi, mana jog'i kattaroq turibdi, og'zi. Bu nech puldan? Bu kichkinasi 650 ming so'm, kattasi 900 ming so'm tushyapti. Ha, 900 ming so'm chiqyapti, xo'p. Orqada pechlarimiz-chi? Bu pechkalarimiz, ekonom pechkalarimiz, kraskali variant, katta variant 850 ming so'm tushyapti narxi aka. Ha, mana shular, ha? Xuddi shunaqa aka. Xo'p, endi asosiy mana drayverlarimiz ham bitta narxlan kattalarini bu 380 ga 220 emas, kattaroq deganlarga buni narxlan bittadan aytib bersiz yana. Bunimiz narxlari aka 4,5 million so'mdan boshlanib 20 million so'mgacha bor. Kilovatiga qarab narxi o'zgaradi aka. Kilovatlariga qarab. Telefon qilsa tushuntirib berasiz endi. Yoki menda manimcha mol qo'y bor, 3 fazam bor. Qaysi birini tavsiya qilasan deganlarimizga xudo xolasa. O'zimiz tavsiyalarni beramiz, yetkazib ham beramiz. Akalar, mana qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumot berdik, to'g'risi qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz va nimalarni yana to'liqroq tushuntiraylik. Albatta kommentariy yozib ketish esdan chiqmasin. Bularda xohlaganingiz bor, faqat mol qo'y boqishni boshlasangiz bo'ldi. Eng ayniqsa qo'y boqsalaringiz baraka, xudo xolasa biz ham niyatimiz bor, bu yildan xudo xolasa mo'ljallaganmiz. Biz ham joy qilamiz inshaalloh, duo qilib qo'yinglar. Biz ham o'sha bir 1000 ta, 2000 ta bo'lsa, eng kamida 10 ming ta qo'y boqishga imkon qilaylik. Akalar, olinglar, maza qilasizlar. Bu ishlaringni boru 80% ga yengillashtiradi. Bo'ldi, o'sha qo'yingizni artib, netib, cho'miltirib, netib, mehr bersangiz bo'ldi. Qolganini mana shu apparatlar qilyapti. Bu hozir pul bilan hamma yo'lda hal qilsangiz bo'lyapti. Imkoni bor. Ishingiz ancha yengillashadi va mol qo'yingiz ham maza qiladi. Xo'p, donni oling, donni olganingizdan keyin maydalaganingizdan keyin qaynatib bering, sizga yana ham ko'proq effekt bo'ladi. Qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik. Bizda yangi bo'lsa, podpiskasini bosib qo'yinglar va tanishlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham rahmat. Xudo xolasa ko'rishguncha. Keyingi videolarimizni o'tkazib olmanglar. Undan keyin mana shu 380 liklarni ham ishlatib ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa biz podpiskasini bosib qo'ysalaring bo'ldi.